Assalomu alaykum aziz opa-singillar. Bugun sizlarga iftorlik dasturxoniga tez va oson tayyor bo'ladigan lolali somsa tayyorlashni o'rgataman. Buning uchun bizga elangan, men oldindan elab olganman, 700 gram un. Men asilhani birinchi sort unidan foydalanaman. Xamiriga 700 gram un, milter margarinidan foydalandim, 250 gram, smetana, 3 ta tuxum, 1 choy qoshiq razrexlитель, uksuzga aralashtirib olamiz hamda 1 chimdim tuz kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib un bilan margarinni aralashtirib kroshka holatiga keltirib olamiz. Mana saryog'ni unga aralashtirib, mana shunday qilib qirib olamiz, qirg'ichni katta tomonida. Keyin hammasini aralashtirib olamiz. Mana kroshka holatiga keltirib oldik. Endi orasini ochib, bunga bu smetana 400 gram, shuni yarmini solamiz. 200 gram smetana kerak bo'ladi bizga. Mana yarmini oldim. Endi tuxumni solamiz. Tuz solamiz 1 chimdim. Biroq razrexlitelga uksuzni aralashtirib mana shunaqa ko'pirish kerak. Buni ham ustidan solamiz. Endi buni yaxshilab aralashtirib, yumshoq xamir hosil qilamiz. Mana shunaqa yumshoq qilib xamir shakliga keltirib olamiz. Mana plastilinga o'xshagan yumshoq bo'ladi. Endi buni teng 2 ga bo'lib, xohlasanglar alohida qilib yong'oqcha shaklida, yong'oqchadek qilib patnisga terib, xolodilnikka 20 minutga qo'yamiz. Zuvolachalarimizni dumaloq qilib yoyib olamiz. Yuqoriroq bo'lishi kerak iloji boricha. Mana xamirimizni dumaloq qilib yoyib oldik. Endi bunga farsh solamiz. Farshning ichida kartoshka, piyoz, go'sht. Ancha bo'lganda qo'yganim uchun shuncha go'sht sal ocharib qoldi. Tovuq go'shtdan foydalandim. Narigi mol go'shtini qilmaydigan bo'ldim. Shuning uchun mana bunday qilib aylantirib olamizda. Bu yoqda farsh chiqib ketmasligi uchun mana shunday qilib tagini yopib chiqamiz yaxshilab. Shunda shakli chiroyli chiqadi. Mana orqalarini mana shunaqa qilib yaxshilab yopib olamiz. Mana ko'rinishi mana shunaqa lola ko'rinishda bo'ladi. Endi buni ustiga tuxumni oqqa bilan sarig'ini bir xilda aralashtirib, ustiga ozgina choy soda solib qilib yuborsangiz yaxshi qizaradi. Bir xilgina
tuxum oqi qizartirmaydi deydi. Yo'q, ikkalasini aralashtirsangiz ham bo'ladi. Mana shunday qilib, keyin ustiga mana shunday qilib kunjutdan sepib duxovkaga 180 gradusga 45 minutga qo'yamiz. Mana somsalarimiz tayyor. Endi buni gaz pechiga 180 gradusga yarim soat 45 minutga qo'yamiz. Keyin men sizlarga qanaqa chiqqanini yana video qilib qo'yaman.